Men bu kichkina bitta chang dunyosida paydo bo'ldim, lekin har kuni 3 ta tasodifiy blok qatlami uning ostiga qo'shilib boradi. Va bu tuproq bloklari lava, olmos yoki tuzoqlar bo'lishi mumkin. Va oxirgi 100-kunda end portali paydo bo'ladi. Ushbu videodagi g'oya uchun Cookie Godga rahmat. Men bu yerda qanday qilib omon qolish mumkinligini bilmayman. Keling bu daraxtni kesishdan boshlaymiz va bir nechta asboblar yasaymiz. Va ko'rinishidan biz ikkita qishloqqa va bir to'da hayvonlar bilan boshladik. Bu juda yaxshi, chunki bizga ovqat kerak. Lekin men aqlli bo'laman va hozircha faqat ovqat uchun urug'larni ekaman. Yaxshilab o'ylab ko'radigan bo'lsak, hozir birinchi kun. Chang ostida allaqachon 3 ta qatlam paydo bo'lgan bo'lishi kerak menimcha. Va biz tom ma'noda temir bloklarni qo'lga kiritdik. Menimcha, bu kartoshkalar va bizga boshqa mana shunday ferma kerak emas. Hamda biz juda ham omadlimiz, chunki bu bloklar butunlay tasodifiy paydo bo'ladi. Va menga yog'och kirka temir blokni sindira oladi demanglar. Yaramas. Tezroq temir blokni mayli, keling bloklar bilan o'rab qo'yaman. Shunda hech qanday mob menga xalaqit bera olmaydi. Va demak, bizda tosh kirka paydo bo'lmaguncha kutishimizga to'g'ri keladi. Xo'p, hech bo'lmasa barcha kartoshkalarni ovqat uchun yig'ib olaman. Lyuk yasayman va undan foydalanib pastga egilib, mana shunday qilib kartoshkalarni yig'ishni boshlayman. Men sizlarga bir narsani aytishim kerak albatta. Kimdir bu dunyoni sozlab, bu challenge-ni bajarish mumkin qilib qo'yish kerak edi. Va bu odam mening do'stim Caleb edi va u menga dunyoni yuborganida tuzoqlar qo'shgan bo'lishi mumkinligini aytgan. Va bu albatta ajoyib. Yo'q. Va bu meni qo'rquvga solyapti, chunki men hardkordaman. Kartoshkani oldik va uni joyiga qo'yamiz. Cho'chqalarni ovqatlantiramiz va qo'y, sigir, xafa bo'lmanglar, sizni ovqatingiz tayyorlanyapti. Hozir tun va yangi blok qatlami ertalab paydo bo'ladi. Men kravat qilmoqchiman, lekin albatta 3-qo'y boshqa rangda bo'ladi. Biz esa yasolmaymiz va bu bug'doy o'sib bo'lgach, ularni ko'paytirib kravat yasashimiz mumkin. Shunday qilib, men tunning qolgan qismini bir nechta yangi daraxt ekib o'tkazdim va qishloqlarni qutiga qamab qo'ydim. Shunda ularni zombi yeyib qo'ymaydi. Mening maqsadim nafaqat omon qolish, balki bu dunyoni ajoyib holga keltirishdir. Garchi bu tasodifiy chang bo'lsa ham. Xo'sh, 2-kun bo'ldi va men birinchi navbatda 3 ta yangi blok qatlamini tekshirmoqchiman. Redstone bloklar. Mayli, biz redstone mexanizmlari va shunga o'xshagan narsalarni yasashimiz mumkin. Va endi sandiqlar. Bularni saqlash uchun yoki boshqa narsa uchun foydalanishimiz mumkin. Va bizga tosh berishmadi menimcha. Va oxirgisi nezir yog'ochi. Keling bir to'da redstone bloklar va sandiqlarni yig'ib olamiz. Nima? Men sandiqdan nimadir oldim. Qorong'i eman yog'ochi, tripwire, echki shoxi. Menimcha ba'zi sandiqlar tabiiy paydo bo'ladigan sandiq bo'lishi mumkin, xuddi pillager outpostdagi kabi. Xo'sh, yana narsalar: arbalet, bug'doy, ip va bo'ldi. Ko'proq sandiqlarni sindiramiz. Ichida tosh yoki temir yoki oltin bormikan? Bizga yaxshiroq kirka kerak temir bloklarni sindirish uchun. Tushdi menimcha. Temir bor ekan, 4 ta bo'lak temir. Yo'q, to'xtang. Bu 4 ta temir bo'lak bilan biz temir kirka yasaymiz va undan foydalanib va nihoyat temir bloklarini olishimiz mumkin. Va vaqtni yo'qotmasdan yangi qurol-yarog' va asboblarni yasaymiz. Ajoyib, va shu bilan qalqonni ham yasashimiz mumkin. Kel, seni tuzoqlaringdan o'lmayman. Keling pastga qaytib qolgan sandiqlarni qazib olamiz. Ko'rinishidan ba'zi sandiqlar tabiiy paydo bo'lgan pillager outpost sandiqlari ekan. Bizda juda ham ko'p arbalet, kartoshka, sabzi, bug'doy, qorong'i eman yog'ochlari, ip va boshqa narsalar ham bor. Xo'sh, buni olib ishlatib olamiz va bu bizga juda ham ko'p turli narsalarni qilish imkonini beradi. Endi sigirlarimizni va qo'ylarimizni boqishimiz mumkin va endi kravatimizni ham yasaymiz. Va omborimizni ham biroz kattalashtirib qo'ydim. Va 3-kunni yangi blok qatlamini tekshirishdan oldin bu hayvonlar juda ham jonimga tegishini boshladi. Keling, ular uchun yaxshilab panjara yasab, ularni mana shu joyga ko'chiramiz. Qani, hamma kiramiz, san ham kir. Negadir bolalar, bizda bitta qo'y yetishmayapti. Menimcha daraxt o'sganda qo'y bo'g'ilib o'lib qolgan. Xo'sh, birinchi go'shtimizni yeb olamiz. Yaxshiyamki qo'ylarni shundan oldin ko'paytirib qo'yganman. Xo'sh, birinchi 2 kunda omadimiz keldi. Umid qilamanki 3-chisi ham shunday bo'ladi.
Bilasizmi nima yaxshi to'xtang, bu yog'och emas, bu kitob javoni ekan. Bu aslida juda ham yaxshi, chunki sehrgarlik stoli uchun foydalanishimiz mumkin. To'xtang, bu blok nima? Men o'ylagan o'sha qadimiy shaharda sindirib bo'lmaydigan blokmi? Nima bu, hazilmi? Yo'q, hammasi yaxshi sinayapti. Men uni aylanib o'tamizmi deb o'ylagandim. O, yaxshi sindi va keyingi blok bu mis va oxirgisi. Barcha shoxlar va arbaletlarni tepaga ko'chiramiz, chunki bizda endi ko'p saqlash joyi bor. Va bittasini o'zimga qoldiraman. 25 ta o'qi bilan zombi yoki kriper bo'lsa o'ldiraman. Kartoshka beramiz, kelajakda sizlar go'sht bo'lasizlar. Va ekin fermamizni biroz kengaytiramiz, chunki hozir juda ham sekin o'syapti va buni sababi suv bo'lmasligidadir. Uxlab bo'ldik va 4-kun uchun keyingi qatlamni tekshirishimiz ham mumkin. Lekin avval mana shu blokni qazishga 2 daqiqani sarflashim kerak. Va bular qo'ziqorin bloklari. Mening boltam eng noqulay paytda sinib qoldi-da. Va bizda endi suv ham bor. Va men boyagina ekinlarimga suv kerakligini aytib turgandim. Xo'sh, yangi boltani yasaymiz va chelaklarni ham. Xo'p, endi ancha tezroq o'sadi degan umiddaman. Keling, bu yerda cheksiz suv manbayini yasaymiz. Shunda biz pastga tushib yurmasligimiz kerak bo'ladi. Keyingi qatlam end shahar turidagi blok ekan. Men aldamayman. Biz o'ylaganimdan ancha tez rivojlanyapmiz. Bizda qurol-yarog', asboblar, ferma ham bor. Daraxtlar o'sdi. Shuning uchun hammasini kesib, yarim bloklarni yasayman va ulardan daraxtlarni o'stirish uchun kichik orolni yasashni boshlayman. Chunki biz bitta chankda bunday narsani yasay olmaymiz. Xo'sh, men nima qildim? Bu umuman daraxtlarga yetarli emas. Mayli, bunga faqat 3 tasi sig'ar ekan. Biroz katta qilamiz. Xo'sh, katta chiqmadi, chunki bizda resurslar tugab qoldi. Va menda yarim bloklar ham tugab qoldi. Lekin baribir 3 tasini ham ekdim. Panjarani qo'yamiz, chunki yiqilishim ham mumkin. Xo'sh, bu menga nimadir eslatyapti. Yo'q, men buni qayta qilmayman. Keling, 5-kunning bloklarini tekshiramiz. Bu suvni biroz qisman olib tashlaymiz. Bu sizlar uchun lifehack. Va bu tosh kerak bo'ladi. Xo'sh, bu mehmonlari bilan ekan. To'xtanglar, bu cheshuynetsalar ko'payib ketishi ham mumkin. Xo'sh, qilichimizni olamiz. To'xtanglar, men ura olmayapman. Yo'q, to'xtanglar, ko'paymanglar. To'xtanglar. Yo'q, bu yomon chiqib ketamiz. Tezroq. Xo'sh, men o'lib ketishim ham mumkin edi. 1 daqiqa, hozir qalqonimni olib kelaman. Ko'zlarimdan to'xtang, mayli. Esdan chiqarib qo'ydim. Men katta joy ochaman ularni yaxshilab urish uchun. Ular meni ura olyapti. To'xtanglar, nima? To'xtanglar, faqat menga u yerdagi hammasi zaharlangan deb aytmanglar. Hozir IQ narsa ko'rsaman, shunchaki yarim blokni qo'yaman va bo'ldi. Va shu bilan men pastga tushib ketmayman. Xo'sh, ovozni biroz pastroq qilamiz. O'linglar. Nima? Yaxshi. Xo'sh, butun qatlam zararlangan ekan. Xo'p, keling, bularni hammasini qazib tashlayman. Ha, bu aniq Keylning tuzoqlaridan biri. Butun bir qatlamni zararlangan toshlardan yasabdi. Yangi qatlam yuqmasligi uchun ularni sindirib tashladi. Men hali ham shokdaman. Xo'sh, keling, uxlaymiz, daraxtlarni kesib tashlaymiz, hayvonlarni boqamiz, hosilni yig'amiz va yangi bloklarni tekshirishni boshlaymiz. Ajoyib. Xo'sh, bular mayaklar. Oxirgi qatlam omadsiz edi, lekin bizda hamma mayaklar shu yerda. Men bularni bir nechtasini qazib olaman, lekin bular menga umuman kerak emas. Keyingi bloklar kapelnik va granit. Lekin endi bizda mayaklar bor. Keling, 1-kunda olgan barcha temir bloklarni qazib olamiz. Bu juda ham sekin bo'ladi, lekin yaxshi ham sizda montaj bor. To'liq zaratlangan mayak uchun yetmaydi, lekin hech bo'lmasa mana shunday mayaklar qo'yishimiz mumkin. Ha, biroz g'alati, ham foydali va ham hech narsa o'zgarmadi. Xo'sh, bittasida tez qazish va tez yurish bo'ladi. Bu juda yaxshi. Biz juda tez yugurishimiz va temir asboblarimiz bilan tez qazishimiz mumkin. Qarang, bu daraxtni qanchalik tez chopib tashlayapman va bu yog'och bilan daraxt maydonini ancha kengaytirishimiz mumkin. Men buni ataylab qilmadim. Mayli, men mayaklarni nima uchun bu yerga qo'yganimni bilmayman. Ularni atrofga yoyib qo'ysak ancha aqlliroq bo'lardi. Shunday effektlar har joyda bo'ladi. Xo'p, keling, umid qilamanki, keyingi bloklar Keylning tuzog'i emas. Xo'sh, toshni olamiz, ko'rinishdan zaharlangan emas. Xo'sh, bolajonlar, bu